Poraxo'r. Если что, pismurida gap ko'p lekin bor. Ya, to'g'ri aytasiz, shu shunaqalardan qo'rqish kerak. Jim yuradi, keyin katta kaka qilib qo'yadi. Ha, kuzatish kerak uni. Gapinglar. Shu aka mijozga ozgina xalaqit qilyapsizlar-da. Bo'ldi, bo'ldi, hop. Mayli. Shu bola nimadir bor deyapman, qarash kerak. Lekin biz kuzatish kerak buni ancha. Moshinkam bilan taroni ol. Endi yoningni 45 gradusga aylantirib sekin olib chiq. Bahrom aka, bo'sh edim. Berayman, o'zim olib beraman sochini. Mayli. Anavi yangi kelgan bola boru, cho'ta shubhali, orqasidan kuzatish kerak. Hammamiz kuzatamiz uni orqasidan. Hamid, yonini 45 gradusga sekin ko'tarib olasan-da. Hop, hop aka. Aylantirib. Hop bo'ladi. Abdulhamid, Labbay aka. ja unaqa akan to'plarni tushirib tashlama. Klientning sochlarini chiroyli qilib beraman aka, xudo xohlasa xavotir olmang. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'ramiz. Yaxshi bolaga o'xshaydi. Sochi yaxshi olib berdi. Robiya! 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 Aka, bering ovqatingizni o'zimga qo'shib birga isitib yuboraman. Robiya! Bugun lekin yaxshi ish bo'ldi. Yaxshi lekin. Bahrom aka, Timurga yaxshi dam olinglar. Charchamanglar. Shu bolada bir bolasi borda, ehtiyot bo'lish kerak. Shu ertaga kameradan qarash kerak. Qaychi paychini cho'chiysa olib ketib qolmaganmikan? Da, qarash kerak. Menda bitta. Sanlarda nechta? Ikkitami? Ikkitami? O'z sanga aytaman, ikkitami? Ikkitami? Bo'pti, Robiya.